YouTube kanalimiz a'zolari, bizni yana bitta bemorimiz Dehqonova Mahbubaxon bo'lishadi. Bu hojijonamizdagi kasalliklar, nima shikoyatlaringiz bor hozirgi kunda? Mana klinikamizga kelganingizga 3 kun bo'ldi. 3 kun bo'ldi. Hozirgi kunda mana shu insult bo'lganman. Qo'lingiz, qo'lim, oyog'im. Hojijonamizda birinchi birlamchi miokard insult o'tkazgan, oyoq qo'lida sezgi organlari yo'qolgan. Hojona hassada kelishgan birinchi kuni kelganda xo'jayinlarini ukasimisiz, o'g'lisimisiz dediga hojona. Xudo xolasa bu joydan sizni hassalaringizni tashlab chiqazaman degandim. Hali bo'ldi yurishingiz, koridordagi yurishingiz. Koridorga chiqib yuryapman, jida yurib kelyapman. O'sha yurganingizda hassani tashlab sekina devorda. Keyin sal belni ko'taramiz yurganingizdan keyin. Og'riq oyoqni bosganingizda sal bo'layotdi. Endi-chi? Hozircha sal nima bo'ldi? Bormi yana og'riq? O'zgarish bo'ldi. O'zgarish bo'ldi. Keyin haligi bankamni qo'ydimi? Tuzlar shunday bankada. Tuzlar chiqdi-da, shu qo'lingizdan chiqdi tuzlar. Bugun yana xuddi o'sha lecheniya. Bir kun oyog'ingizga, bir kun qo'lingizga. Bugun vanna qilib qo'lingizga banka qo'yamiz. Gap o'zingizda qanaqa? Endi ham hozir yaxshi nima bo'lyapti? Nimalarini ichyapman, tayyorlab berishga, so'g'lar, malhamlar, o'sha giyohdan tayyorlangan. Hammasini ichyapmiz. Keyin holada ko'proq hojonada insulin gormon olishardi, insulin. Necha kundan beri qilganimiz yo'q insulinni. Shu diagnozga kelgansiz, keyin ertasiga yotishga kelgansiz. O'sha kuni to'xtatganmiz. Bugun 5-kun. 5-6 kundan beri. Och qolib qolganingiz yo'q? Yo'q. Sahiringizni analizi qani? Sahrni Xo'jayiningizga ketib qoldi. Xo'jayinim olib ketdi. Sahrlari 11-7 sahr bilan yotishgan bizga xudo xolasa. Xudo xolasa sizni 5 sahr bilan insulindan chiqazib boramiz. Xudo xolasa shu klinikalardan yurib chiqib ketaman. Xudo xolasa hoji umralarga yana o'shalarga borishlar nasib qilsin menga ham. Og'riqlaringiz, kechqurungi uxlashlaringiz qanaqa bo'lyapti? Yaxshi bo'lyapti hozir. Uxlamasdingiz, a? Yo'q, uxlamasdim, kam, uyqum kam. Oyoq qo'llarim sovqotardi, muzlab qolardi. Endi hozir yaxshiman. Shu klinikaga kelgandan beri yaxshiman. Bizdagi natijalar, masalan, 10 kundan keyin ukol dorilarda ta'siri ketsa, men qilayotgan natijalar 3 oyga yetadi. Mana qilayotgan igna terapiyalarim, gidrovannalarim bor-ku sizga qo'yilayotgan. O'sha gidrovanna, igna terapiya, tizzalaringizga elektroforez, mana bankalar sizni 3 oygacha hech narsa bezovta qilmaydi, hatto qon bosimingiz ham chiqmaydi. Xudo xolasa davleniyangiz kelganingizda 140 ga 100 edi. Bugun 3-kuni 120 ga 90 bo'lib qoldi. Biz sekin-sekin sizdan organizmingizdan chiqarib tashlaymiz. Va kelganingizda och qolib qolaman, yaramayman deb qancha vahima qilganingiz. Shu och qotvorardi-da, insulin uyda. Ishlab qoldi, endi qo'l oyoqlarim ham sal o'zgarishi bor. U divandan bu divanga o'tib yuribsiz, hassasiz. Hassani olib qolaman, endi unaqa hassadan ko'p olib qolgan. Olib qolaman. Oyog'imdan yurib chiqib ketaman, xudo xolasa klinikalarda. O'sha xo'jayiningizni, o'g'lingizmi, ukangizmi deganlarga ko'rsatamiz-da. Yuzingizni parvarishini ham zo'r qilib beramiz. Yuzlaringizga surkayapsizmi? Malham surkayapman, malhamlarini. Yaxshi, hammasi yaxshi, sharoitlari yaxshi ekan. Ko'zingizga baliq yog'i, butun hamma organda davolaymiz. Bitta sahr uchun keldingiz siz. O'tingizda dimlanish chiqdi mana. Buyraklaringizda siydik yo'llarda shamollash chiqdi, diagnoz qo'yganimizda. Endi holatiga keladigan bo'lsak, 50% yaxshi. Hassani tashlab, hassasiz yuryapti-yu. 3-kuni bugun mana. 3-kuni. Insulin to'xtatgandan keyin umuman och qolmayman, hech ham iloji yo'q deb qo'ygan. Mana yuzi ham shunday tiniqlashgani bilinyapti. Nimalari ham och qotmaydi ekan. Malham, zaytun yog'i bor-da malham. Malham, hammasi yaxshi.
giyoh joylarda ichyapsiz, sahrga alohida beradigan. İçiyapman. Sahini diyabetimga ham içiyapman. Masajlar bor. Masajlarda olyapman oyoqqa, qo'lga. Qo'lga, vannalarda olyapsiz. Vannalarda olyapman. O'shanaqa terapiyalar ham yaxshi ekan. Davolansin o'sha Sizga o'xshagan. menga o'xshagan kasallar kelib davolanishlarini so'rayman hammasini. Siz vaqtli bilmaganman ekan shu yerda. Men oldin bilganimda men shu vaqtda tuzuk bo'lib ketardim. Shu yerda bilganimda bilmaganman ekan men bu yerda. Salim ko'tarib bo'lmasdi, uyda og'riq bo'lardi. Birov bunday tiyib qo'ysa ham og'ritib yuborardi-da. Hozir yaxshi. Hali vanna olgan yo'q bu qo'lingiz. Endi bugundan vanna olasiz. Muzlashlari yo'q bo'ldi, oyoq qo'lim muzlab qolardi. Hammaga tavsiya qilaman, hammalaring kelinglar shu klinikaga, zo'r ekan. Unga o'xshagan yaqinlaringda shu Xo'jonaga o'xshagan kasallik kuzatilayotgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin. Mana o'zlaridan eshitdilaring bemorimizni holatini, qaysi ahvolda kelganini. Bir tarafdan kelinlari, bir tarafdan hassada kelishgan, xo'jayinlari yetalab kelishgan. Hozir hassasiz 3 kun ichida bemalol o'zlari koridorga yurib chiqib, sal gavdalarini ko'tarib yurishib boshladi. Xudo xolasa maqsadimiz bu Xo'jonani shunday nima deydi, hassasiz o'zini tik turgan holatda yurib chiqarib yubormoqchimiz, Xo'jona. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Xudoyim shifosini beraversin. Hammaga bersin, hammaga, bitta menga hammaga bersin. Ilohim. Ilohim hammaga